Bismillahi alhamdulillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Savol. Ozodlik radiosi haqida nima deysiz? Buni eshitsa bo'ladimi? To'g'rimi yoki noto'g'rimi gapirgan gaplar edilar. Bu ozodlik radiosi nafaqat ozodlik radiosi, shunga o'xshagan barcha hukumatlarga, bu hukumatlar tog'ut hukumatlar, ya'ni Yevropa hukumatlari bo'ladimi, Amerika bo'ladimi, boshqa davlatlar bo'ladimi? Bunaqangi hukumatlarga qarashli bo'lgan har qanday bunaqangi telekanallar yoki radiolar, bular aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizni qiyomatdan oldin ogohlantirgan narsalardan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar: "Inna bayniyada sa'a sinin khodda'a." Qiyomat soatidan oldin aldoqchi yillar bor. U yillarda rostgo'ylar yolg'onchiga chiqariladi, yolg'onchilar rostgo'yga chiqariladi va xoinlar ishonchli odamga aylantiriladi. Hammaligi xoinlarni ko'tarib ishonchli odam deb yuradi. Ishonchli odamlarda esa xoinga chiqariladi. Va yantiqu fihi ruvaybiza deganlar. Shu zamonlarda ruvaybizalar gapiradi. So'ralgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: "Ya Rasululloh, ruvaybizasi kim?" deganda aytadilar: "Ar-rajulu tafih yatakallamu fi amril amma." Bir tutuqsiz odam chiqib, butun omma xalqni ishini o'zicha gapiradi deganlar. Ya'ni bir nigohida bosh yalang ayol chiqib olib, o'zicha butun ommani ishini hal qilib gapiradi. Yoki bir besoqol erkak chiqib olib, bir na o'zi dinni bilgan, na boshqani bilgan chiqib, butun ommani ishini kelibsa, nigohida dinga ham burnini tiqaveradi. Hamma narsani gapiraveradi. Ana shu narsadan Rasululloh bizni ogohlantirganlar. Ya'ni bular aslida nafaqat bu telekanal yoki radiolar, shariatda bizda qoida bor. Inja akun fasiqun binaba in fatabayyanu. Bir posiq odam sizlarga xabar topib kelsa, uni aniqlashtirib olinglar degan. Endi nimani topsa odam chiqib internetdan gapiravermaydi yoki telekanaldan gapiravermaydi yoki radioga chiqib gapiravermaydi. U aniqlashtiriladi. Bo'ldimi shu narsa haqiqatan? Guvoh qani? U aniqlashtiriladi. Ha, bu teleradio kanallar, bunaqa narsalar hammasi shu topganini olib chiqib gapiradi. Bo'ldimi u, bo'lmadimi, ularga qiziqi yo'q. Nima olam shu mul xabar bo'lsa, o'shani tarqatish ularga. Hech uni rost yoki yolg'onligini aniqlab o'tirmaydi. Shuning uchun bu narsalarga eshitilmaydi va uni tarqatilmaydi. Palon joydan, palon radiodan eshitdim deb. Rasul sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Kafa bil mar'i ithman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a." Kishiga hamma eshitgan gapini gapiraverishligi ham gunohkorligiga kifoya deganlar. Ha, shu aytdi ekan deb turib hamma yoqqa tarqativerishlik ana shu kazzoblikka insonga kifoya qilib qoladi. Ya'ni u ham shu kazzob bo'lib qoladi. Shuning uchun ham Alloh taolo Qur'onda bunaqangi xislatni ma'lumot qilgan. Walaruduhu ila rasuli va ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Agar shunaqangi gap tarqalsa, o'zlarini boshliqlariga, ahli ilmlarga qaytarishganda edi, shuni o'sha ahli ilmlari o'zlari bilib olardi, aniqlashtirib degan. Ya'ni odamlarga keyin shuni aniqini aytishardi degan. Demak, shunaqangi joylardan bir xabar tarqagan taqdirda ham musulmon inson shunga laqqa tushib olib, hamma yoqqa tarqatishdan oldin bir ahli ilmlarga qaytib so'rash kerak. Mana shunaqa deyapti. Shu gap rostmi? Shunday bo'ldimi? Deb so'rash kerak. Ahli ilmlar bir gapni aytsa, shunda ishonish kerak, shunga ergashish kerak. Ular bilmaymiz desa, tamom o'narsan tarqatmaslik kerak. Mana shu meni bu haqidagi qilgan nasihatim, Alloh a'lam.